Siz buni hozir ijro etiladigan fokus o'yinlarida ko'rishingiz mumkin. Yana bugun mana bugun yana keldim. Hozir men sizlarga seans o'yinlarini ko'rsatamiz. Qo'llaringizni orqaga qiling. Makam hech kim bu bilan hazillashmasin. Kim harakatimdan qo'yib yurmanglar. Qani, kimi 3 deganimda qo'yib yuborasizlar. Kimiki ajramasa o'rtaga. 1 2 3. Qani kimiki ajramagan bo'lsa o'rtaga chiqsin. Chiq, ajramagan bo'lsa chiqib kel. Qani? Qani chiqinglar. Qani? Qani qo'lingiz ajramayaptimi sizga ham? Qani menga bir qarangchi. Qani 1 2 3. Xo'p, yaxshi. Ko'zingizni yuming. Hozir ko'zingizni oldiga oq parada qizlar kelyapti. Ko'zingizni yuming. Sizga ta'sir qilmayapti, borib turing. Siz mendan ham kuchli ekan. Qani Jahon? Qani ko'zingizni yuming. 1 2 3 qo'lingizni ajrating. Sizga ham ta'sir qilmayapti shekilli, ha, kulib yuboryapsiz. Boravering siz ham. Qani sizga ham ajramayapti? Beroqga, beroqga. Ajramayaptimi? Qani? 1 2 3. Uchovlaring ham birdaniga qo'yaveringlar. Qani ko'zingizni yuming. Qattiq uxlayapsiz, uxlayapsiz, yana uxlayapsiz. Arqa tortyapsiz qog'oshingiz, ketib qolmang, yiqilib tushishingiz mumkin. Siz ham uxlayapsiz, uxlang, uxlang, qattiq uxlayapsiz, tush ko'ryapsiz hozir. Tushingizda to'y bo'lyapti. Beroqga. Siz ham malaga shekilli, bamaki. Siz ham uxlayapsiz. Qattiq uxlang, qani bir uxlab yuboring. Ha, uxlayapsiz, uxlayapsiz. Hozir siz muzika chalyapsiz. Akmalxon akani o'rnida ionika chalyapsiz. Qani bir chalib yuboringchi ionika. Qani bir chaling ionika, chaling. Qani chaling ionika. Siz hozir to'yda udarnik chalyapsiz. Qani bir udarnik chalib yuboringchi. Siz hozir Abduvohid domlani o'rnida darsga kirdingiz. Qani bir Abduvohid domlani darsga bir kirib yuboringchi.